Qara, to'xtabdi. Mana shu ip, mana. Mana aka, ip. To'g'rimi? Mana shu ipni olsang, bog'laymiz, chiqib ketsang, senga nima xohlasang olib beraman. Uka, bog'la qo'lini. Ana. Ana, uka. Mana bu ip. Mana. Ip. Qo'ling tiq o'shanga. Torting. Endi bunday bir tortib ko'r o'zingga. Yo'q, bundaysiga. Ana ip, bog'landing. To'g'rimi? Endi shundan sen chiqib ket, ijtimoiy yechmasdan. Yo'q, tasavvur qil, sen kishanlandi. Unday emas. To'xtang, mayli, o'shanda ham ko'rsa chiqing. Mayli, o'shanda ham chiq, mayli. Bunga aytaman, hozir qo'lim kirib qoladi. Ha, bir ko'r. Mayli, chiq, xohlaganingda. Chiq, chiqari, xohlaganingda chiq, mayli. Seni shunday milisa kishanlab ketdi. Chiq shundan. Mana yechish mumkin emas. Yo'q, yechish mumkin emas. Yechish mumkin emas. Bunday o'tsam qo'lim o'tib qoladi. Ha, bir o'tib ko'r, mayli, uka, o'tib ko'r. Yo'q, foydasi yo'q buni. YouTube'ga qo'yaman lekin, uka. Tinmasdan so'ng. Mayli, qilib ko'r, uka. Foydasi yo'q. O'tganda ham kirib qoladi. Xohlasang energetik, xohlasang go'sht, xohlagan narsa. Bunday bo'l, qani. Chiq, kallani ishlat, chiqsa bo'ladi. Turgan joyda chiqib ketsa bo'ladi. Agar menga energetik olib bersangiz, men ko'rsataman chiqishni. O'rganib olasiz bu yoqda. Tezlash, vaqt ketyapti. Bitta energetika, bitta sekretni o'rgansa yaxshi. Bo'lmaydi o'zidan. Yechib ol. Men chiqib beray. Bitta energetik olib berasiz. Tinchgina menga kerak ham. Yo'q, to'xtab tur, buni qo'lini bog'la sen. Bog'lagin, kel, bu yoqqa kel. Mana. Qo'l. Ha, mana qara. Bitta energetik olib berasiz. Ana. Man qilishaymi? O'rgandingizmi? O'rgandingmi? Ana, qo'lingni tiq. Ko'rib turgan narsangda agar nima qilolmasang, Men bir torting, o'tdim yo'q, ko'rinsin. Ha. Bo'ladimi?